Ana bugün probatsiya ustavida turgan mahkumlarni insonparvarlik tomonidan qo'llash bo'yicha 4 nafar mahkumning ishini ko'rib chiqdik. Undan tashqari shu prezidentimiz tomonidan e'lon qilingan hududlarni jinoyatchilikdan xoli hududni yaratish, jinoyatchilikka qarshi kurash bo'yicha faol tadbirlar olib borish bo'yicha ishlar amalga oshirildi. Ushbu tadbirlar doirasida bugungi sayr sud majlisi o'tkazildi. Bugungi sayr sud majlisida Chirchiq shahar mahallada bevosita tarbiyaviy tartibda ishlar ko'rib chiqilib, mahkumlarga tegishli tushuntirishlar yuborildi. Bundan tashqari Chirchiq shahar hududida qizil hududga tushib qolgan jinoyatchilik ko'p sodir qilingan hududda sayr sud majlisini tashkil qildik. Ushbu sayr sud majlisimizda jazoni o'tashdan qasddan bo'yin tovlagan mahkumni bevosita unga nisbatan tayinlangan muqaddam ozodlik cheklash jazosi talablarini bajarmagani sababli ozodlikdan mahrum qilish bilan bog'liq bo'lgan jazoga almashtirishga oid ta'limnoma ko'rib chiqildi. Ushbu kiritilgan ta'limnoma qanoatlantirilib, mahkum sud zalidan qamoqqa olingan.